FAV avtofurgonunu ko'rib qoldik Navoiyli shofyor akamizniki. Moshina yaxshi azob bermaydi. 300 tonna yuk bilan ham berib oldim. 3-4 bilan chiqib ketadi. Nima uchun aynan shakman sotib olgansiz? FAV emas, Isuzu emas yoki boshqa avtofurgon emas. Zamonga talabga javob beradiganligi uchun o'zimiz quyganmiz metangaz. Topadi, u 20 million ham topadi, 15 million ham topadi. Lekin chakma yaxshi mashina. Faralarini ham, ichki salonini ham ideal darajada qo'ygan ekanlar. 600 kilometrgacha yuradi. 20-30 million topsa bo'ladi, demak. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasini obunachilari. Bugun bizdan avtomobil sotib olgan haydovchilardan intervyu olish maqsadida, ularning fikrini bilish maqsadida Bektopidagi katta mashinalar turadigan Pitakka keldik. Bu yerda hozir mana China Motors deb yozilgan logotipli mashinani ko'rib qoldik. Shularni hozir shofyorlardan intervyu olmoqchimiz. Umid aka, assalomu alaykum. Bizdan China Motorsdan 9 metrli shakman avtofurgonni sotib olgan ekansiz. Shu haqda hozir fikringiz qanaqa? Qachon sotib olgansiz? Lekin nima uchun aynan shakman sotib olgansiz? FAV emas, Isuzu emas yoki boshqa avtofurgon emas. Shu haqida o'zingizni fikringiz aytsangiz. Shu 2022-yil sotib oldik. Yuk ko'p olganligi uchun mashinani o'zi yaxshiligi uchun boyagi yevrolik uchun 9 metrga talab hozirgi zamonga talabga javob beradiganligi uchun shu mashinadan oldik. Mashinaga gaz qo'ygansiz-a? Metan gaz qo'yilgan. O'zimiz qo'yganmiz metan gaz. Shu agar o'sha China Motors o'sha zavodga agar nima qiladigan bo'lsangizlar, shu iloji bo'lsa shu motorni ham zavodga qilib metanga mo'ljallab chiqarsa, juda zo'r ish bo'ladi. Bo'ldi, xudo xolasa biz bu fikringizni inobatga olamiz. Xo'p, keng savolimizni olganingizdan beri bu mashinada nima muammolar bo'ldi? Nima kamchiliklari bor aka? Shu melchovka, shu faralari boyagi lupadan ko'p shikoyat bo'libdi. O'sha lupalar tushib ketibdi mashinani. Farasi tez kuyadi, har haftasiga desa ham bo'ladi. Lampochkasi. Shu arzimagan bir-ikkita narsalari, so'ng bir-ikkita zapchaslari sal topilmas ekan buni. Like patvanik, narsalari, stopniklari, shu muammosi shu, boshqa narsalari normal, o'zicha yuribdi, yaxshi. Xo'p. Keyin yana bitta savol, sir bo'lmasa aka, kunlik yoki da oylik daromad qancha? Mana misol uchun yangi avtomobil, mashin, avtofurgon sotmoqchi bo'lganlar, tirichilik qilaman degan maqsadda qanaqa daromad topsa bo'ladi? O'rtacha. Endi o'rtacha ishlagan odam topadi, u 20 million ham topadi, 15 million ham topadi, ishlamayman degan 5 million ham topolmaydi. Harakat qilsa demak topadi, to'g'rimi? Yaxshi tirichilik qilsa bo'ladi. Xo'p, rahmat aka. Xo'p, keyingisi buyurtmalar qanaqa yuk tashishga? Zakazlar ko'pmi, bormi? Yoki zakaz olishga qiynalyapsizlarmi yuk tashish bo'yicha? Yo'q, yaxshi, zakazlar ham normal. Kim qaysi klient so'rasa ham, masalan, mashinani, bundan mashinani so'raydi. Qanaqa mashina? Chakma, 2 mosdik. Necha metr deydi? 9 metr deymiz. Muammo bo'lmaydi 9 metrliklariga. Ammo hozirgi zamonaviy boyagi klientlar o'zi yarasha qilib chaqiribdi-da. Masalan, taxtalar olganlardik, kichkina 5-6 metr, 6 metrlik mashinalar chiqib qoladi. Hozir xudoga shukr, bundan chiqib qolmaydi, orqalarini yopib. O'zimizni istirohatga qilib, ish qilib yaxshi. Turmizlari ham zakonli ekan. Shundan foydalanib yuribmiz, xudoga shukr. Tirikchiligimizni qilib. Rahmat. Qayerdan qayerga qatnaysiz ko'pincha odatda? Shu Qashqadaryo, Toshkent qatnaymiz. Qashqadaryo, Toshkent. Boshqa viloyatlarga ham qatnab turasiz. Aynan ara-chiroq bo'ladi, boshqa viloyatlar. Yuk chiqib qolsa, asosiy Toshkent, Qashqadaryo qatnaymiz. Xo'p. Bu o'zi 18 tonnaga mo'ljallangan. Qancha yuk ortasiz? 18 tonnadan ko'pmi, kammi? Endi bizda o'zbekchilik ko'p shopirlarimiz baribir so'rab, biz o'zimiz ham so'rab turamiz. 18 tonnadan ko'p ham ortishadi-da baribir. Meni o'zini tarazini otgan ma'qulmi deb o'ylayman men o'zimcha. Lekin hali men uzoq 20 tonna yukirdim, lekin mashin qiynalmadi. Hali undan ziyodini urganim yo'q. Ha, demak 18 tonnadan ko'p urmadingiz hali. Rahmat. Xo'p, keyin bunda yana misol uchun qanaqa o'zgarishlar bo'lishini xohlardingiz? Nimadir qo'shimchalar qo'shish kerakmi yoki nimadir narsalarni olib tashlash kerakmi? Sizga qiyinchilik tug'diradigan narsalardan. Bunga ozcha hamma narsasi bu, faqat shu
Bitta shu motor sistemasiga kelganga, shu 2022-niki shunday chiqqan, endi hozirkilari men birikta shopurlardan bilganimiz. Ishda ish qilib yaxshi qopti deb aytganda. Motor sistemasini yaxshi qilib bilsa, yaxshi ish qilib, yomon bo'lmaydi. Oxirgi savolimiz Umid aka, samimiy fikringiz o'zingizni faqat birovni maqtash yoki yomonlash emas. Mashinaqa avtofurgon olmoqchi bo'lgan odamlarga qaysi bir mashinani maslahat bergan bo'lardingiz? Chakmannimi, Favvimi, Isuzu nimi yoki boshqa brenddagi mashinalarnimi? Endi u qanday ishlatishga bog'liq. Endi bizaga misol shu uzun mashina kerak edi, shundan oldik. Buni kichkinasidan olgan biz 6 metr, 7 metrligidan. Chiqib yomon emas. Kim olsa ham o'zi ishlata olsa, aqli yetib boyagidek ishlatsa Lekin chakma yaxshi mashina. Chakma yaxshi mashina demak. Favdan ko'ra bu sal yaxshiroq. Rahmat Umid aka, kattakon, salomat bo'ling, yo'llaringiz bexatar bo'lsin, har doim shiz rivojini bersin. Rahmat kattakon. Hurmatli China Motors kompaniyasining obunachilari, hozir biz mana Bektopida yuribmiz. Hali ham bitta Fav avtofurgonni ko'rib qoldik. Navoiylik shofyor akamizniki haqiqatda idealni darajada o'zlariga moslab, tashqi ko'rinishini ham, faralarini ham, ichki salonini ham ideal darajada qo'ygan ekanlar. Hozir o'zlaridan shofyor akamiz o'zlaridan ham bitta intervyu olib so'rab boqamiz. Hozir mana Bektopidagi Pitakda China Motorsdan avtofurgon sotib olgan yana bitta Navoiylik akamizni ham ko'rib qoldik. Bularda ham mashinalarda China Motors logotipi bor ekan, shundan tanib qoldik. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Ismingiz nima edi? Temur ism. Temur aka, tanishganimdan xursandman. Mening ismim Aziz. Temur aka, bu avtofurgonni qachon sotib olgansiz China Motorsdan? Avgust oyiga o'tgan yil. Avgust oy 22. 2022 yilning avgust oyiga. Xo'p. Aka, bu nima uchun aynan Fav sotib olgansiz? Shakman emas, Isuzu emas, yoki da misol uchun Shakman, Isuzu yoki yana boshqa turdagi brenddagi mashinalardan nima farqi bor, nima afzalligi, nima kamchiligi bor aka? Shuni biroz aytib bersangiz. Endi mashina zamonaviy. Hamma sharoitlari bor. Isuzu, Shakmandan ko'ra normal mashina. Nima deydi, hozirgi zamon hamma talablarga javob beradi. Shopper qiynalmaydi, yumshoq yuradi yo'lda. Ikkita shopper bemalol yursa bo'ladi, almashib-almashib, dam olib. Ikkita spanlik. Tak furadaydi. Xo'p, bunga gaz qo'ygansiz aka? Ha, gaz qo'ydik. Qanaqa rasxodlari, qanaqa bo'yapti? 850 talik balon turibdi, o'sha bilan 600 kmgacha yuradi. Gaz bilan muammo bo'yapti, motor ishlashda yo'mom. Yo'q, xudoga shukr, unaqa muammo bo'lgani yo'q, biror marta ham. Şey iş qilib, mayda shuda rasxodi bor da varam. Hamma mashinaga biladiki. Asosan qatga qatnaysiz? Navoiy, Toshkent, Toshkentmi yoki boshqa yo'nalishlarda ham qatnab turasizmi yuki bo'lsa? Ha, Vodiy bor keldim 1-4-5 marta. Xorazm bor keldim. Navoiy, Zarafshondan qatnaymiz, Toshkent kelib ketamiz ko'proq. Keyin Buxorolarga borib kelamiz. Mashina yaxshi azob bermaydi. 300 tonna yuk bilan ham pervaldan 3-4 bilan chiqib ketadi. Demak 30 tonna yuk bilan ham pervalda qiynalmadi podyomlarga chiqishga. Qiynalmaydi. Mana yaxshi rezultat bo'lsa kerak 30 tonna bilan pervalda qiynalmasa aka. 30 tonna bilan yaxshi, 3-4 bilan chiqib ketaman mashin. Jizzax pervaliga ham kelaveraman 30 tonna ko'pincha bizdan tuz bo'ladi-da, uchquduqdan tuz bo'lsamiz 30 tonna tuz bilan kelaman. Jizzax pervaldan agar yo'l mo'chiq bo'lsa, mashin kamroq bo'lsa, yo'l betonganda yopilmasa 3-4 chiqib ketaman. Xo'p, aka misol uchun mana shu mashinada olganingizdan beri qanaqa muammolar bo'ldi? Zapchaslardan muammolar bo'ldimi yoki o'zini mashinani yurishida, motorida yokida misol uchun qanaqa o'zgartirishlar kiritilishini xohlardingiz bu mashinaga yana? O'zgartirishlarga kuzovni zo'r qilib chiqarish kerak. Buni olib kelgandan keyin kuzoviga bir 3200 dollar past xarajat bo'ladi. Nimalarga xarajat? Usulet bo'ldi ichi. Afshkan, o'shdagi afshkan ichiga umuman mana bunoqa profildan berib chiqmagan. Quruq shuna tunkani o'zi turibdi. Bir marta suv ortib kelgandi, o'shanga ikki tomoni qorin berdi-da mashina. Ikkita tomondan ish chiqib qoldi. Chiqib qoldi, keyin polni ochib, usil qilib chiqdik. U endi nimadan bo'lgan? Perigruz qilganingizdan bo'lganmi yo'q? O'zini yukiydi. Unit tonam shunaqa ortilgandi-da, o'zini.
Prosa normalde usulü kılınmaganda taylar hem yorulup gitti. Şu bir butkası olki yanağı bu moşanı butkanı olup boşa koyuş gereken de. Hop, akem bana bundan keken bana misal için yani kimdir şu tirikçilik maksadı da sotib olaman desa şu avtomobilni. Siz qaysi birini ko'proq maslahat bergan bo'lardingiz? Favvimi, chakmannimi yoki boshqa mashinalarnimi? Menimcha Fav yaxshiroq. Endi o'zim minganim uchun aytmayman bu gapni. Ko'p kishi Fav deydi-da. Zamonaviy qulayliklar ko'p-da mashinani. Demak, hali hech qanaqa jiddiy bir muammolar bo'lmadi, aytarli. Jiddiy muammo bo'lgani yo'q. Zo'r mashin, korobkalari ham zo'r, zadni mos xadovoylari. Skorstdan skorstga uchishlari yaxshi. Zo'r hammasi. Men mufta bo'lmasdan o'tqarib ketaveraman skorstga. Xodiga gaz berib. Professional shoperlarimiz shunaqa seplenani bosish shart emas bo'l. O'zligi qatta-qatta o'tishini bilishadi. Shunaqa. Bir qizat olsam bo'ldi, o'zi o'tib ketaveradi. Zo'r hamma joy. Sir bo'lmasa, aka, oyligi yoki kunlik o'rtacha daromadi qancha? Qancha topsa bo'ladi bu? Daromad endi ishga qarab, aka, ish yuk bo'lib tursa, ishlasangiz bo'ladi bir 20-30 million shu atrofga rasxodlar boshqa. 20-30 million topsa bo'ladi, demak. Xo'p, mana hozir o'zingiz aytdingiz, ish bo'lib tursa dedingiz. Yuk bilan muammolar bormi? Misol uchun yuk topishda yo har doim zakazlar bormi? Yo'q, har doim yo'q aka. Har doim yo'q. Yo'q, yuk. Hozir mashina ko'paygan, mana xuddi bittagida qarang, nechta mashina turibdi. Konkurentsiya ko'p, a? Shuna, ha. Lekin bo'lsinlar-da aka. Mamlaqa ishsiz ularni. 15 tondan yuk oladi-da bular ko'p bo'lsa aka. Biz 3 tondan 32 tonnagacha urdik bunga. Ha, demak bular 15 dan ko'pini ko'tara olmaydi. 17, 20 ham bo'lsa-da azobdan mashinga. Qiynaladi, motor. Qiynaladi, ha, motor ham, pervallarda ham o'lib qoladi. Tormoz ham slavik bo'ladi. Buni tormoz sistemasi zo'r aka. Joyiga ushlaydi, 3 tonna bilan gazlab kelsangiz ham ushlaydi. Birdan svetofor qizil bo'lib, mashinalar ketayotib kelib qolasiz-ku, bosqansiz ham ushlaydi. Tormoz zo'r. Ana balonlar ham yaxshi balonlar qo'yib bergan. Pravi ham 85 ming bo'ldi. Qancha? 85 ming yurdingiz hozir. Hali o'sha balonlari. Almashtirmadingiz demak. Faqat perekitga qilib joylarni almashtirib shunaqa qilib. Zapas kamali bir marta ham tushmagan yerga tushmasin ham. Qoyil, qoyil, lekin bu narsalar o'zi ko'pchilik bir xil aytishadi, 70 mingni ham almashtirdik deyishadi. Endi shofyor o'ziga ham bog'liqda, haydashiga ham bog'liq, to'g'rimi? Shunaqa aka. Mehr berib minamiz-da. Salomat bo'ling aka, joningiz sog' bo'lsin. Rahmat kattakon yordam berganingizga. Yo'lingiz bexatar bo'lsin, ishlaringiz rivojini bersin. Rahmat aka, kattakon.